Assalomu alaykum. Men O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutining Farg'ona mintaqaviy filiali musiqali teatr aktyorligi yo'nalishining 2-bosqich talabasi Mamasaitov Farhod bo'laman. Hozirda yurtimizda koronavirus pandemiyasi tufayli biz talabalarga vaqtinchalik ta'til e'lon qilindi. Biz o'z vaqtlarimizni bekor o'tkazmasligimiz uchun ustozlarimiz bizlarga onlayn darslarini havola etib borishmoqda. Ularga biz talabalar katta tashakkur aytamiz. Hozir men sizlar uchun sahna nutqi fanidan tayyorlagan masalimni ijro etib bermoqchiman. Sergey Mixalkov, Rost bilan yolg'on. Bu yorug' dunyoga kelganki inson unga hamroh erur rost bilan yolg'on. Ular bir-biriga raqibdir azal. Shu haqda aytaylik biz ham bir masal. Rost bilan yolg'on bir kun uchrashib qoldi. Yolg'onning qilig'i hammaga ma'lum. Har ne qabohatni boshlovchi mal'un. Qarasaki rostning obro'yi baland, unga teng kela olmas urinsa har chand. Ishlatmasa bo'lmas xilayu nayrang, asta payt poyladi. Mug'om bir qarang. Rostning choponini o'g'irlab oldi va kirdi-yu uning qiyofasiga. Yolg'on rostman, rostman deya urar ko'ksiga. Laqqa tushardi unga laqmalar. Rostchi bir chekkada kezar darbadar. Axir kimga ham yoqar u yap yalang'och, qayda bo'lmay urib haydashar. Qoch, qoch. Rost yolg'onni farqlash qiyin tilida. Bilib oling uning niyat dilidan. Siz ham o'z vaqtingizni bekor o'tkazmang va onlayn darslarni o'z vaqtida kuzatib boring. Ustozlar, sizlarga tashakkur. Rahmat. Uyda qoling, uyda bo'ling.